Nodir Turxo'jayev, Toshkent Davlat Texnik Universiteti Quymakorlik Texnologiyalari kafedrasi mudiri, texnika fanlari doktori, professor, ta'lim maskanida salkam 35 yildan buyon dars berib kelayotgan ustoz atrofida bugun shogirdlar talaygina. Mana quymamning nizani oldik. Endi dal sifatini o'rganamiz. Bu bejiz emas. Qahramonimiz yangi loyihalar ustida ish olib borishdan charchamaydi. Alyuminiy va tantal oksidlari asosida yangi mustahkam nanostrukturali materiallarni yaratish loyihasi ham bunga yaqqol misol. Unga ko'ra, alyuminiy tantal oksidlari asosida yangi qotishma yaratildi. Alyuminiy oksidi 2050 gradusda suyuqlanadi. Tantal oksidi esa 1820 gradusda, ya'ni bir-biriga juda yaqin. Bunaqa qotishma yaratish mumkin. Shuning uchun ushbu loyihani biz nazariy jihatdan o'rganib chiqdik 2021-2022 yil davomida. Ushbu loyihani Belarus olimlari bilan hamkorlikda amalga oshirdik. Va natijada olinayotgan mahsulotni mexanik xossalar jumladan qattiqligi 250%ga, ya'ni 2.5 martaga oshishga imkoniyat berdi. Zarbiy qovush qolligi esa 3 martaga oshdi. Innovatsion rivojlanish agentligi mablag'lari evaziga ikki mamlakat olimlari tomonidan amalga oshirilgan texnologiya bevosita ishlab chiqarishga joriy etildi. O'zbekiston korxonasiga joriy etdik. Quyi mexanika zavodida mahsulotlarni olish boshladik. Belarusiyada Belarusiy avtomobilni zavod. Biz ularni dvigatellarga joriy qildik buni. Bu xalqaro darajada bo'ldi va bu natija hozir kunda mana qo'llab kelinmoqda. Nodir Turxo'jayev bu bilan cheklanib qolish niyatida emas. U belaruslik hamkasblari bilan loyihaning keyingi bosqichlari ustida faol ish olib boryapti. Xitoyda Nanchang universitetida xalqaro konferensiyada natijamni taklif qilganimda ular taklif qilishdi joriy qilishga. Ularda aviasozlik yaxshi rivojlangan. Aynan shu loyihani, aynan shu nima deydi, alyuminiy qotishmalarni mexanik xossalar. Nasibsa o'tkazib joriy qilamiz. Yana bir muhim jihat, jamoa ayni damda yangi qadam sifatida innovatsion loyiha ishlab chiqish orqali alyuminiy keng qo'llaniladigan mahalliy sanoat korxonalariga ham o'z natijalarini joriy etish istagida.